ularni yarimidan ko'pi haligacha ingliz tilini bilishmaydi. Mushuklardan katta bo'lgan kalamushlarni bemalol uchratishingiz mumkin. Jahon urushidan keyin yangi uylar qurilmagan. New York'ta o'z shaxsiy mashinangiz borligi bu sizning eng katta kamchiligingiz. Bu yerda hamisha katta shoshilinch. Lekin aynan New York'ning yo'llari mana shunaqangi yamalarga to'la, mana shundoq qing'ir qiyshiq xuddi yadro bombasi tushgandek. Bu aynan joyni asfaltini qaysi kompaniya qo'ygan? Mana marhamat shunday belgi orqali bemalol bilib olish mumkin. Oddiygina uyda bir xonali agarda uyda ijaraga oladigan bo'lsangiz, bir oyga 1.5 ming dollar to'lashingiz kerak. Atlantika okeani sababli bu yerda juda qattiq shamollar va juda qo'yiq tuman bo'ladi. Va mana shunday musorlar hamma yoqda yotishi New Yorkning eng katta minuslaridan biri. New York'ni asosiy 7ta minus sabab haqida aytib beraman. Rasmiy statistikaga qaraganda New York shahrining aholisi 8.5 milliondan ko'p. Lekin afsuski, ularning yarimidan ko'pi haligacha ingliz tilini bilishmaydi. New York ko'chalarida yurgan paytingizda mushuklardan katta bo'lgan kalamushlarni bemalol uchratishingiz mumkin. Va New York shahrining minuslari yetarlicha. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkka xush kelibsizlar. Bugungi video orqali men sizlarga New York'ni asosiy 7ta minus sabab haqida aytib beraman. Agarda ushbu videoni oxirigacha tomosha qilsanglar, men sizlarga mana shu 7ta minusdan tashqari o'zimga nima uchun New York juda ham yoqmasligini aytib berishim mumkin. Demak, ushbu videoni oxirigacha tomosha qilamiz va hozirdan bitta like'ni bosib qo'yamiz. Marhamat. New Yorkdagi uylarga e'tibor qilamiz. Juda chiroyli uylar albatta, lekin juda ham eski. Bilamizki, tarixdan 2-chi jahon urushida New York hududida, qolaversa Amerika Qo'shma Shtatlarida hech qanaqa urush bo'lmagan. Shuning uchun ham xuddi Yevropaning ko'plab davlatlariga o'xshab, bu yerda 2-chi jahon urushidan keyin yangi uylar qurilmagan. Bu hamma siz ko'rib turgan uylar o'tgan asrni 20-30 yillarida qurilgan, u paytda Buyuk depressiya davrida. Shuning uchun ham New Yorkni deyarli ko'plab uylari mana shunday tarzda nihoyatda eski. Va ularning ichida ba'zilarida har xil mavjudot va hasharotlarni ham ko'rib qolishingiz mumkin. Bu New Yorkni eng birinchi minusi. Xabarlar borki, New York shahri Atlantika okeanini qirg'og'ida joylashgan. Buning pluslari juda ham ko'p, toza havo va ayniqsa plyajlar zo'r. Lekin iqlim nuqtai nazaridan minuslar yetarlicha. Atlantika okeani sababli bu yerda juda qattiq shamollar va juda qo'yiq tuman bo'ladi. Shuning uchun agarda sizning organizmingiz tumanlarga va qattiq shamollarga tayyor bo'lmasa, bunday iqlim sizga to'g'ri kelmasligi bu aniq. Demak, New Yorkning iqlimi o'zgacha bo'lgan iqlimi bu bizning 2-chi minusimiz. Yaqinda Ohio shtati Cincinnati shahriga borganimda ko'plab vatandoshlarimiz bilan tanishdim va ularning chiroyli uylarida mehmon bo'ldim. Ulardan so'radim: "Bu uylarni sizlar ijaraga olganmisizlar yoki sotib olganmisizlar?" desam, deyarli hammasi sotib olishgan. "Xo'sh, bu uylar narxi nima qancha?" deb so'rasam, o'rtacha 100 ming dollardan to 350 ming, 400 ming dollargacha. Demak, bu narxga siz New Yorkda uy ola olmaysiz. Bu yerda nihoyatda uylar qimmat, shuning uchun butun New York aholisi ijaraga turadi. Ijara ham juda ham qimmat. Oddiygina uyda bir xonali agarda uyda ijaraga oladigan bo'lsangiz, bir oyga 1.5 ming dollar to'lashingiz kerak. Agarda sal tuzoqroq rayonni oladigan bo'lsangiz, demak, qimmatroq bo'lishi mumkin. Eng arzon 3 xonali uylar esa albatta 3.5 ming dollar oyiga to'lashingiz kerak. Shuning uchun New Yorkdagi uylarni ijarasi va qolaversa uylarni narx-navosi nihoyatda balandligi bu bizni bugunga 3-chi minusimiz. New Yorkda o'z shaxsiy mashinangiz borligi bu sizning eng katta kamchiligingiz. Chunki mashinada yurgan paytingizda siz dunyoning eng katta trafikida qolib ketasiz va hayotingizning eng qiziqarli paytlari aynan yo'lda o'tib ketadi.
Odatda aynan Nyu-Yorkda o'zini shaxsiy mashinasi bor bo'lgan odamlar butun kunini 3-4 soatini aynan yo'lda o'tkazishadi, yo'lda kutib. Shuning uchun ham hamma harakat qiladiki, mashinadan emas, balkim metrodan va transportdan foydalanishga. O'zi mashinangiz borligi bu nafaqatgina katta kamchilik, balkim juda katta pul yo'qotish. Chunki Manhattanning o'zida bo'lgan paytingizda, agarda mashinangizni parkovkaga qo'ymoqchi bo'lsangiz, 1 soatiga $30 to'laysiz. Demak, Nyu-Yorkdagi katta trafik bu bizni bugunga Nyu-Yorkni eng asosiy minuslardan biri. Ushbu videoni ko'rishni davom ettiramiz. Nyu-Yorkda juda katta temp har tomonlama. Bu yerda odamlar hamisha shoshib yuradi. Tinch, bemalol aylanib yurgan odamni deyarli ko'rish qiyin. Ish bo'yicha ham, shaxsiy hayot bo'yicha ham har tomonlama bu yerda hamisha katta shoshilinch va aynan shunday shoshilinch hammaga ham to'g'ri kelmaydi. Misol uchun shunday rasmiy statistika borki, Nyu-Yorkni 90% aholisi hamisha depressiyada. Nima uchun? Chunki mana shunday shoshqaloqlik, hamisha har joyga shoshilishi bu sog'liq uchun va ayniqsa psixologik va psixiatrik muammolarni yaratishiga eng asosiy omil bo'lishi mumkin. Demak, Nyu-Yorkdagi mana shunday shoshilinch temp bu bizning keyingi minusimiz. Nyu-York shahri nafaqatgina dunyoning moliyaviy poytaxti, balki mana shunday musorlar ko'chada bemalol yotish bo'yicha rekordsmen shaharlardan biri. Nyu-Yorkda yurgan paytingizda hayron qolishingiz mumkin, qanday qilib mana shunday katta va chiroyli megapolisda bunday musorlar mana shunda yotishdi. O'tgan yilda Nyu-York sanitariya departamenti 189 rayonda reyd tekshirishlar o'tkazganda, ularning ichida 159-tasi umuman sanitariya qoidalariga javob bermasligini aniqladi. Va mana shunday musorlar hamma yoqda yotishi Nyu-Yorkni eng katta minuslardan biri. Va bu bizning bugunga Nyu-York haqidagi 6-chi minusimiz. Navbatdagi va eng oxirgi Nyu-Yorkni minusi bu yo'llar. Ko'rib turganingizdek, bu yo'llar nihoyatda qing'ir qiyshiq. Amerikaning barcha shtatlarida yo'llar tekis va juda ham chiroyli. Lekin aynan Nyu-Yorkning yo'llari mana shunaqangi yamalarga to'la, mana shundoq qing'ir qiyshiq, xuddi yadro bombasi tushgandek. Nima uchun sabab degan savol tug'iladi. Sabablardan biri bu yerda trafik nihoyatda katta bo'lganligi uchun va yo'lni remont qilish uchun, demak, mashinalarni yurishini to'xtatib qo'yish kerak. Bu narsa esa Amerika Qo'shma Shtatlarida va ayniqsa Nyu-Yorkda nihoyatda qiyin masala. Shuning uchun hech kim bunday mas'uliyatni bo'yniga olgisi kelmaydi. Qolaversa, aynan Nyu-Yorkda butun trubalar, kanalizatsiya sistemasi eski bo'lganligi uchun har safar bu yerda demak o'sha yerni chopib, asfaltni yorib, o'sha trubalarni almashtirishga harakat qilishadi. Shuning uchun ham mana shunday demak yo'llar dabdala. Har qanday kompaniya asfaltni qo'yayotgan paytda o'zini belkasini qoldirib ketadi. Mana marhamat. Mana shunday belkani qoldirib ketadi. Agarda siz yurgan paytingizda yiqilib tushsangiz yoki mashinangiz avariya bo'ladigan bo'lsa, demak siz mana shu kompaniyani bemalol sudga berishingiz mumkin. Qidirib topmaysiz-da. Bu aynan joyni, asfaltini qaysi kompaniya qo'ygan? Mana marhamat shunday belka orqali bemalol bilib olish mumkin. Demak, Nyu-Yorkni yo'llari yomonligi bugunga 7-chi minusimiz. Qadrli do'stlar, bugungi video orqali biz Nyu-Yorkni 7-ta minuslarini bilib oldik. Va'da qilganimdek, videoni boshida hozirda esa o'zimga Nyu-Yorkda nimasi yoqmasligini aytib o'tishim kerak. Demak, psixologiyada fear of missing out degan bir tushuncha bor. Ya'ni birorta jiddiy narsadan quruq qolib ketish va u narsani o'tkazib olish. Nyu-Yorkda har soniya shunaqa bir eksklyuziv bir voqealar, tarixiy voqealar sodir etiladiki, ularni qoldirib yuborishdan odam xijolat bo'ladi. Shaxsan men hamisha qo'rqamanki, shunchalik, masalan, o'sha konsertlar, prezentatsiyalar bu yerda ko'pki, bir soatning ichida qana qilib men ularga ulgurishim mumkin borishga. Mana shu narsadan hamisha xijolat bo'laman va bu narsa shaxsan menga yoqmaydi. Chunki har safar rus shoirasi Marina Tsvetayeva aytgandek,
ulgurmoq bu muvaffaqiyat. Ya'ni men hamisha ulgurishga harakat qilaman. Nyu-Yorkni barcha madaniy nuqtai nazardan o'tkazilayotgan tadbirlarda qatnashishga. Lekin bu juda ham qiyin, chunki bunday tadbirlar bu yerda nihoyatda ko'p. Albatta katta va baland binolar, osmon opar binolarni tomosha qilish va u yerda yashash bu albatta yaxshi, lekin ularni yonida turgan paytingizda o'zingizni chumolidek his qilasiz. Shuning uchun agarda siz yosh va iqtidorli bo'lsangiz, Nyu-York bu sizning shahringiz. Aynan agarda Nyu-Yorkda hech bo'lmasa bir marotaba bo'lgan bo'lsangiz va Nyu-Yorkda yashagan bo'lsangiz, mana shu hashamatli va qiyin hayotda qanday qilib tirik qolish va o'z munosib joyingizni jamiyatda topishingizni aynan Nyu-York sizga o'rgatib qo'yadi. Agarda sizning ishingiz Nyu-Yorkda yurishib ketgan bo'lsa, dunyoning har qanday davlatida albatta sizning ishingiz yurishib ketadi. Mana shu Nyu-York shahrini men nima uchun yaxshi ko'raman? Chunki bu yerda albatta marti maydon. Harakat qilsangiz, hamma narsaga erishasiz. Va bundan oldin aytib o'tgan minuslar ham plusdek, demak, ta'sir qilishi mumkin. Va men hamisha, hattoki mana shunday minuslarga plus tarzida qarashga harakat qilaman, chunki men pessimist emas, optimist insonman. Optimistlar haqida esa adabiyot bo'yicha Nobel mukofoti sovrindori George Bernard Shaw shunday degan. Optimistlar samolyotda ixtiro qilishgan, pessimistlar esa parashyutda. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashib qolmang. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Bu Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin va Mr. Otabek Times, u yerda ijodimning ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin. Va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lishingiz mumkin. Bu xizmat hozircha bepul. Obuna bo'lish uchun, demak, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida подписаться, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqini bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Demak, Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda ko'rishganda, ko'rishguncha.